Ramazon bo'lib yapti mana. Nimani ihson qildingiz? Nimani tarqatdingiz? Nimani berdingiz? Kimga xizmat qildingiz? Kimga xursandchilik bag'ishladingiz? Agar sizlar Allohga qarzi hasana bersangizlar, ya'ni kambag'al bechoralarga yaxshilik infoq ihson qilsanglar, u zot sizlarga bir necha barobar qilib qaytaradi. Berasiz, infoq qilasiz, yaxshilik qilasiz, turadi pulingiz, ko'payib. O'sha uchun eskidan ota bobosi boy bo'lib kelgan odamlar nimaga eskidan ota bobosi boy bo'lib kelgan uni? Chunki zakotini bergan, sadaqasini bergan, haloyiqqa yaxshilikni qilgan, o'sha uchun u necha pakalini boy. Endi bir ba'zi boylarni ko'rasiz, loppati yondi, loppati o'chdi. Nimaki yaxshilikni bo'lsa niyatlariga yetsin, farzandlari qori qoriyalardan bo'lsin, ehson qilganlarga ham nimaki yaxshilikni bo'lsa niyatlariga yetsin, haj umralariga borsin, farzandlar qori qoriyalardan bo'lsin, yanada ko'p haj umralariga borsin, ey Allohim, farzand hajlari qabul bo'lsin. Shu farzandlar 30 para tutib, 5 farz namozlarda o'qib, qori qoriyalardan bo'lsin, ey Allohim. Ey Allohim, shu bizga ehson qilganlardan tajalar savobisin, bolalari nurli toshlar kiydirsin, Allohim, sajdaga qilgan tajalar savobisin, umri uzoq bo'lsin. Amin. Ehson qilganlar tajalar savobisin, Allohim. Ey Allohim, usul yerda bizni qonoq qilgandarda haj umralarga borsin, niyatlari bo'lsa niyatlarga yetsin. Usul yerda bizni qonoq qilgandarni Allohim jannatida qonoq qilsin. Bizga birdi bersin Allohim, sizlarga mingdi bersin. Qizlarimiz 30 para Qur'onni butsin. Baldarimiz mecitlerge borsin. Roza jannatga olib boruvchi sabablardan. Ko'pchiligimiz bilgan hadis, albatta jannatda rayyon deb nomlanadigan eshik bor. Undan faqatgina ro'zadorlar kiradi. 8 ta eshigi bor jannatda. Alloh bizga 8 alasiga yo'l bersin. Lekin bittasi ochilib qolsa yutdingiz. Mana shu Ramazon oyi birodarlar. G'animat bilaylik. U eshikdan faqat ro'zadorlar kiradi. Oxirgi ro'zador kirib bo'lgandan keyin yopiladi, boshqa biroqga ochilmaydi u eshik. Savol bo'ldi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga. Ya Rasululloh, meni jannatga olib keladigan, meni do'zoxdan uzoq qiladigan amalni o'rgating. Rasululloh aytdilar, ro'zani o'zingizga lozim tuting. Chunki u amalga teng boshqa amal yo'q. Haligi sahoba ikkinchi marta meni bir amalga buyuring deganida ro'zani o'zingizga lozim tuting, chunki unga teng bo'lgan boshqa amal yo'q dedilar. Imom Termiziyda keltiriladi, Ramazon oyining birinchi kechasi bo'lishi bilan shaytonlar va itoatsiz jinlar bog'lanadi. O't eshiklari berkitiladi. Ulardan biron eshik ham ochilmaydi. Jannat eshiklari ochiladi. Ulardan biron eshik berkilmaydi. Nido qiluvchi nido qilib, "Ey yaxshilik istovchi, shoshil. Ey yomonliklarni istovchi, ma'siyatlarni ozaytir" deydi. Do'zoxdan bandalar ozod qilinadi va bu har kecha sodir bo'ladi. Darsimizning nihoyasida Talhat ibn Ubaydullohdan u kishi tush ko'rdi. Tushida jannat eshigini oldida turgan edi. Ibn Majodan bu rivoyat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga ikkita odam kelib iymon keltirdi, Talhat ibn Ubaydulloh ko'rdi. Shu ikkalasi o'ldi. Bittasi ikkinchisidan ijtihodliroq edi. Yana jihodda shahid bo'ldi. İkincisi bir yıl keyin o'tdi, oddiy o'lim bilan o'ldi. Endi mana shu ikkala kishini Talhat ibn Ubaydulloh roziyallohu anhu jannat eshigi oldida ko'rdi. Uchalamiz turgan ekanmiz dedi. Eshik ochildida birinchi bo'lib shahid bo'lib o'tgandi emas, ijtihodli bo'lgan odamdi emas. Bir yil keyin oddiy o'lim bilan o'tgan kishini olib kirib ketdi. So'ngra qaytib chiqdi, yana ikkinchi bo'yagi odamni shahid bo'lgan odamni olib kirib ketdi. Uni qo'yib chiqqandan keyin senga hali bu yer mumkin bo'lmadi. Qayt dedi, qaytdim. Uyg'ondida shu tushini aytib berdi. Odamlar hayron bo'lishdi subhanalloh deb. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
Min ayyi zalike ta'cabun? Nimaga hayron bo'lyapsizlar? Deb so'radilar. Ular aytishki, "Yo Rasululloh, ikkalasi bir iymon keltirdi. Birinchisi taqvoliroq edi. Ijtihodliroq edi. Yana shahid bo'ldi. İkincisi endi el qatori oddiy, yana oddiy o'limi bilan o'ldi. Qanday qilib? Qanday qilib u burun kirib ketadi?" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Alaysa qad makata hada ba'da husana?" İkinci o'lgan odam birinci o'lgan odamdan bir yil ko'proq yashadimi? "Ha," dedi sahobalar. "Va adraka ramazona fasoma va solla kaza va kaza min sajdatin fi sana?" Ramazon rozasini bitta oshcha tutdimi? Ya'ni bir oy oshcha tutdimi rozani? Tutdi. Bir yil namozni falon rakatini o'qidimi, sajdasini qildimi? "Ha," dedi. Rasululloh aytdilar, "Fama baynahuma abadu mimma baynas samai val ard." Endi bu ikkalasini o'rtasidagi maqomdagi darajadagi martaba osmon bilan yer orasidagi katta farqi bor dedi. Mana birodarlar, o'tgan yilgi Ramazondan bu Ramazonga kim yetib keldi, kim yetib kelmadi? O'sha bitta Ramazonni ochda tutdi, bir yil namozni ko'p o'qigan odamning darajasi balatroq bo'ldi. Chunki Ramazonni tutdi u. Bir yil ochda namoz o'qidi. Alloh azza va jalla xayrli amallarimiz bilan umrimizni barakotli qilsin. Kelayotgan Ramazonni hammamizga Alloh muborak qilsin. Mana shu shijoat bilan, muhabbat bilan, g'ayrat bilan tutaylik. Muhabbat bilan qilingan amal sizga rohat beradi. Shuning uchun qilayotgan ishimizga agar muhabbat bilan yondashadigan bo'lsak, qilayotgan ishimizga tushunchamiz, o'lchovimiz to'g'ri bo'lgan bo'lsa, u bizga mashaqqat bo'lishli kerak emas. Haqiqiy mu'min Alloh taolodan qalbi bilan ham, tashqaridagi a'zolari bilan ham qo'rqadi. Haqiqiy mu'min odamlar ko'rib turganini ham Allohdan qo'rqadi. Hech kim ko'rmayotganini ham Allohdan qo'rqadi. Haqiqiy mu'min saratonda roza tutadi. Tomoqlari qaqrab ketadi. Uyli ichiga kiradi. Uyli hech kim bo'lmaydi. Xaladanadagi muzdek suvni ko'radi. Qarab turib ichmaydi. Kamera yo'q. Biroq bilmaydi. Uni nima to'siyapti suv ichishda? İmoni. Hech qo'yibdi chiqib rozaman desa bo'lavardi. Shuning uchun birodarlar, bolalarimizni ichiga ekaylik mana shu pokiz urug'ni. Ichidan bo'lsin bu narsa. Abdulloh ibn Dinor aytadi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan birga Makkaga qarab chiqdim. Yo'lda ketarkanmiz, qo'ylarda haydab yurgan bir cho'pon tog'dan tushib keldi. Umar ibn Xattob xalifa. Cho'pon bilmayapti xalifa ekanligini. Sinamoqchi bo'lib, "O qo'ylaringdan bittasini sotmaysanmi menga?" "Qo'ylar meniki emas," dedi. "Men mamlukman," dedi. Ya'ni qul, xo'jayinni quli, xo'jayinni qo'yini boqib yuribdi. "Egasiga o'lib qoldi deysan, yo bo'ri yeb ketdi deysan," dedi. "Boya qul nima dedi?" "Mana puli," dedi Umar ibn Xattob. "Pulini o'lib ketdi, o'lib qoldi deysan yo bo'ri yeb ketdi deysan, mana puli," dedi. Haliga cho'pon aytdi, "Vallohi menga pul juda ham zarur," dedi. "Qo'ylar egasi meni rost yo'q deb biladi," dedi. "Agar bo'ri yeb ketdi yo o'ldi desam menga ishonadi," dedi. "Lekin Allohchi," dedi. "Bu kim musofir ketadi. Kim ko'rib o'tiribdi buni? Allohchi," dedi. Xalifa bu oddiy cho'ponning so'zini eshitib turib yig'ladi. Shu cho'pon bilan erchi borib, sayyididan sotib olib ozod qilib yubordi. So'ngra aytdiki, "Shu so'z," dedi, "Allohchi degan so'z seni dunyoda ozod qildi qulchilikdan. Endi mana shu so'zing seni oxiratda jahannamdan ozod qilishdan umid qilaman." Demak birodarlar, farzandlarimizning qalbiga Allohdan bo'lgan qo'rquv, gunoh ma'siyatdan tiyilishlik kerak degan narsa o'zini qalbida bo'lishligiga harakat qilaylik. Chunki siz ko'rmayotgan paytda ham xotirjam bo'lasiz, borasiz. Birodarlar, bu cho'pon Allohchi deganida dinni aslini gapirdi. Bu odam mana shu paytda haqiqiy faqih, haqiqiy olim, haqiqiy dindor edi. Ehtimol Qur'onni yodlamagandir to'liq. Ehtimol fiqh ilmlarini bilmas, lekin eng muhim narsani bilibdi bu odam. Allohchi edi. Allohni oldiymanmi? Demak, din nima ekan? Odamlar orasida bo'lganda ham, yolg'iz bo'lganda ham, tilimiz bilan ham, qalbimiz bilan ham, qo'limiz bilan ham Allohdan qo'rqishimiz. Kishi yolg'iz qolganda uni gunohdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa, Alloh taolo bunaqa bandani amalga qaramaydi. Kishi yolg'iz qolganda ham uni gunohdan to'sadigan taqvosi bo'lmasa,
Allah bunaqa bandana amallar yaxaramaydı. Çünkü biz özümüzü, bağlarımızı Allah körüp durup da degen sözü adatlantırıydık. Hakiki mu'min buradalar. Küzatucu bogan diyen, küzatucu bomagan diyen işini zor bacaradı. Zimmesi deki vacib bogan amalda bacarışlığı da buranda bir nazaratçılık gereği yok. Çünkü her bitti işini Allah Teala körüp bilip duradı degen itikatta duradı. Allah subhanahu wa ta'ala farzatlarımızı kalbege ve özümüzü kalbimizge bana şunu deyip Allah çeyi degen İtikadlı fikirde cahilegen salih bendelerde okuduruyor. Hoş geldin. Her bitti işte hikmeti var dedik şeriatımızda. Eğer ota balasıya tişini yuval balam dese o buyruğunu becerişi asan. Çünkü bu buyruğunun arkasındaki paydanı biledi bala. Siz bilmemiz ki Allah Teala zina kıma, oğulluk kıma, tarazına vurma dedi. Onun arkasındaki hikmetini düşünmemizde becerişimiz asan. Endi siz bilan bizga buyurilgan buyruqni, orqasidagi hikmatni tushunmasak, bajarishimiz qiyin bo'ladi. Endi ota bolasiga tishini yuv desa, orqasidagi foydasini tushungani uchun oson itoat qiladi. Endi tayyor turgan ovqatni qonni ochib turganda bolam yema desa, nimaga deydi? Yana qaytarib aytaman, siz hikmatini tushungan ishni, buyruqni bajarishini bajarış oson bo'ladi. Ama siz hikmatini tushuna olmasangiz, qiyin bo'ladi. Endi sizi nima majbur qiladi kunduzida och qolishlikka, chanqashlikka, joningizni, nafsingizni qiynashlikka nima majbur qiladi? Iymoningiz. Iymoningiz nima deyapti? Modomiki Alloh taolo shu ishni qildi dedimi? Demak, buning orqasida ulkan katta bir foyda hikmat bor. Robbizga bo'lgan iymoningiz sizni ovqatdan to'sadi. Tushunarlimi? Yana qaytarib aytaman, muborak bo'lsin, bu iymon bu. Hech kim ko'rmayapti, ha, tutdim deb qo'ysangiz kim bilib o'tiribdi? Tiling chiqarchi deydimi? Qadam biladi. Bu faqat mu'min odam qiladigan ixlos ibodati, sabr ibodati. Orqasidagi hikmatni siz bilan biz tushuna olmasak ham, bo'yin sunayotganligimiz siz bilan bizni Allohga bo'lgan iymonimizni, ishonchimiz alomati. Inson o'zini, nafsini isloq qilishligida, suluhiyatini tuzatishda ro'zani birodarlar ahamiyati katta. Shuning uchun juda ko'p amallar mana shu ro'za tutishlik bilan gunoh bo'lgan amallar kafforat qilinadi. Allohga iymon keltirgandan keyin inson boshqalarga yaxshilik qilar ekan, unga faqatgina yaxshilik keladi. Endi Allohga iymon keltirmasa, xaloyiqqa zulm zo'ravonlik qiladigan bo'lsa, bu insonda boshqa faqatgina yomonliklarni jalb qiladi. Bugungi darsimiz sahovat haqida desagan bo'laveradi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam sahiy inson bilan baxil insonni zarb bilan masal qilib dedilar. Sahiy va baxil ustiga jubba kiygan ikkita odamga o'xshaydi. Ikkita odam ustiga jubba kiygan, sovut kiygan. Sahiy pulini sarf qilgani sari jubbasi va temir sovuti kengayib, o'zi ichida yo'q bo'lib ketib qoladi. O'zi yo'q deb bo'lib qoladi ichida. Baxil esa ziqnalik qilgani sari sovuti qisilib joni chiqqudek bo'ladi. Mana baxil inson saxiy inson. Odamlarga yaxshilik bulashadigan inson, odamlarga shu yaxshilikni qilmaydigan odam. Ikkalasi sovut kiygan odam. Endi shu sovutni dunyo hayoti deb tasavvur qilinglar-da. Inson boshqalarga yaxshilik qilar ekan, haligi sovuti kengayib, ichida yo'q bo'lib ketyapti-yu. Xuddi shunga o'xshagandek, saxiy insonga dunyo keng bo'ladi. Dunyo yorug' bo'ladi. Dunyo sakinatli bo'ladi. Ammo baxil odam baxillik qilar ekan, sovuti qisib uni nafasini bo'qqandek, dunyosi uni qisib qo'yadi. Maqolda aytiladi: Baxil avliyo bo'lmas, avliyo baxil bo'lmas. Baxil avliyo bo'lmas, avliyo baxil bo'lmas. Hiç kim özünü baxil deb bilmaydi. Ma'qul mu? Xo'p, mana bir hafta o'tdi, Ramazon bo'lyapti mana. Nimani ihson qildingiz? Nimani tarqatdingiz? Nimani berdingiz? Kimga xizmat qildingiz? Kimga xursandchilik bag'ishladingiz? Sotgan narsangizga xursandchilik demang. U xursandchilik qilmadingiz, u pulga sotib oldi. Siz o'zingizni saxiy yoki baxil ekanligingizni bilmoqchi bo'lsangiz, qarang. Olayotganingizda qanday yengil his qilsangiz o'zingizni,
Bereyken de şunda yengil sıkılası mı? Alışkan de yakımlı olsa, berişiz hem şunda yakımlı mı? Demesi sahi yekansız. Şimdi aksi olsa ki, alıyken de cüdeyem yengilsiz, özünüzü cüdeyem yakışık sıkılasız. Bereyken de ki, şunarlı mı? Kolada davlat köprağı bu yankalar, Allah sizlerge kendi ihsan kıyan olsa, halayık şunda ihsan kılışılar gerek. Ve aksin kema aksan Allahu ileyk. Allah Teala Kur'an'da aytadı. Allah senge kende ihsan kıyan bosa, senem şunda ihsan kıl. Dolar topgan bosen, ihsan diyem dolar da kıl. Brother, alayken de kende his kıl yapsa özüyse. Şimdi bereyken de şunu his kılayım da, bunu samarasını köresiz. Bakıl, avliya bulmaz, avliya bakıl bulmaz. Yani bakıl bulma, sahi bul, ösmağınca doğru yol da yama kalan barakken. Sahi insan fakat ösereken, bakıl insan ösermezken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler, İnna Allaha fi avnil abdi, ma damel abdu fi avni ahihi. Sahi hadis. Madem ki bir mumun, başka bir mumunun yardımı da durarken, Allah bu bandanın yardımı da durar. Siz birodaringizni xursand qilaman deb, mushkulini yengil qilaman deb, muammosini hal qilishga yordam beraman deb yonida turing, sizni yoningizda Robbingiz turadi. Chunki birodarlar, aniq ravshan qoida bor. Mukofot amal jinsidan bo'ladi. Qaysisi yaxshilikni qilgan bo'lsangiz, sizga shu yaxshilik qaytadi. Nimani eksang, shuni o'rasan. Nimani eksang, shuni o'rasan. Darsimiz mavzusi nima edi? Birovlarga yaxshilik qilishlik qalbning yorishishidir. Ammo biz shunaqa zamonda yashayapmizki, bu sizning muammoingiz degan falsafa odamlar orasida yoyilib ketyapti. Sizga holatini aytdi, ya'ni sizga aytdi, chunki siz shuni hal qilib bera olasiz. Siz ozgina harakat qilsangiz, bir qadam bossangiz, mushkulasi hal bo'ladi. Kelib sizdan yordam so'rayapti. Mushkulaga kirgan odam yordam so'rayapti, siz hal qila olasiz. Bu sizin muammoyingiz, ukaxon deysiz. Ha, endi Alloh taolodan kutavering. Sizga ham Alloh taolo bir muammoni beradi. Agar hal qilib bo'lganingizda, bor muammoyingizni Alloh hal qilib qo'yadi. Aniq, ravshan qoida, mukofot amalning jinsidan bo'ladi. Nimani eksang, shuni o'rasan. Faqir insonga xursandchilik ulashdingmi? Robbingdan kutaver xursandchilikni. Mashaqqatga botib qolgan odamni mushkulasini yengil qildingmi? Robbing seni mushkulingni oson qilishini kutaver. Kambag'al odam 5000 so'mga boshi osmonga yetadi. Sen uchun 5000 so'm katta pul emas. Seni boshing necha pul bilan osmonga yetadi? O'shini beradi Alloh. Ma'qulmi? Birodarlar, biz o'sha musulmonlarga to'g'ri kelmaydigan g'arbni, sharqni dunyo qarashi falsafasidan ta'sirlanib qolyapmiz, xolasak, xolamasak. Chiqolmay turibdi mashinadan, boya aytyapmiz-ku. U uni problemasida u. Men glavniy yo'ldaman. Men mashinada kelyapman, men glavniyman. Bunday qilib turibdi. O'tib ketaveradi mashinada. Nimaga? Kichkinaroq mashina ekanda. Agar katta mashina bo'lganda nima qiladi to'xtab? Ko'zingizga qo'lingizni qo'yib turib, engishib turib, o'tavering deb turib ishora qilasiz. O'shuning uchun biz ham hayotda hayot degan mashinamiz ko'p probkaga kirib qolyapti-da. Hayot degan yo'lda o'ydim chuqurlarga ko'p tushyapti-da mingan mashinamiz. Nima uchun? Odamlarga yaxshilik qilishlik degan narsa bizning shiorimiz bo'lmay qolyapti. Nimani eysang, shuni o'rasan. Fohisha ayol. Bir marta zino qilgan ayol emas. Fohisha ayol. Zino gunoh kabiralardan. Mana shu zinoni o'ziga kasb qilgan fohisha ayol chanqab turgan itga kavushida suv olib, tumshug'iga tutib ichirib sug'orib qo'yuvdi. Alloh taolo shu ayolni qilgan ishini mukofotladi. Shu itni muammosini hal qilib qo'yganiga Alloh taolo buning muammosini hal qildi, gunohini kechirib yubordi. Fohisha itga suv beryapti. It najosat. Fohisha ayol, fohisha ayol. Lekin o'rtada qilayotgan yaxshiligini Alloh taolo qanday mukofotlayapti birodarlar.
Endi siz mo'min bo'lib turib, o'zingizga o'xshagan mo'minlarga yaxshilik qilsangiz, Robbingizdan qandek qaytmasin. Mana shu qilgan amali bu ayolni kengligi osmonlar yerdan keng bo'lgan jannatga kirishiga sabab bo'lmadimi? Birodarlar, qo'l boyligi qalb boyligiga dalolat qiladi. Qo'lning saxovati qalbning saxovatiga dalolat qiladi. Yo'q bo'lib bera olmayotgan bo'lsa bir gap, lekin bo'lib turib bera olmayotgan bo'lsa bu boshqa gap. Tushunarlimi? Bu safargi osh mendan deb qo'yganmisiz bir rahmatdan. Qo'l ko'tarmanglar, qiyansizlar albatta yaxshi gumon qilamiz. Mendan bu safargisi. Mehmonimsizlar deganmisiz? Deb turib yomon xursand bo'lasiz. Buni qilgan odam biladi. Agar mana shu baxil insonlar, odamlarga yaxshilik qilmaydigan insonlar, qurumsoq insonlar, odamlarga bir narsani berishlikni, ehson qilishlikni aslida baxt ekanini bilishganida edi, bunaqa xayrli ishlarga shoshilishgan bo'lardi. Birodarlar, ehson qilish, odamlarni xursand qilish, ularda qalbiga quvonch kirgizishlik baxt. Buni qilib ko'rgan odam biladi. Alloh azza va jalla aytadi: "Astagfirullah. In tuqridulloha qardan hasana yudoifu lakum va yaghfir lakum wallohu shakurun halim." Agar sizlar Allohga qarzi hasana bersangizlar, ya'ni kambag'al bechoralarga yaxshilik infoq ihson qilsanglar, u zot sizlarga bir necha barobar qilib qaytarur va sizlarni mag'firat qilur. Alloh o'ta shukr qilguvchi va halim bo'lgan zot. Bandalarga qilingan ihson yaxshilik Allohga berilgan qarzi hasana. Kim muhtojlarga, kambag'allarga yaxshilik qilib ihson qilsa, Allohga qarzi hasana bergan bo'ladi. Alloh bera olmay qoladigan zotmi? Alloh qarzini uzolmay qoladigan zotmi? Chunki savoblarni ato qiluvchi bo'lgan Alloh Ash-Shakur Al-Jamil bo'lgan zot. Alloh taolo go'zallikni yaxshi ko'radi. Al-Jamil bo'lgan zot. U Al-G'oni Al-Hamid bo'lgan zot. Ana payg'ambarlarni tarixiga murojaat qilamiz. Bitta qilgan yaxshiligiga Alloh taolo qancha ziyoda qilib ne'matni shukrini ado qildi. Musa alayhissalom Misrda bir qibtiyni beqasdan bir urib o'ldirib qo'ydi. Keyin Misrdan qochib ketishlikka majbur bo'ldi. Madiyanga kelganida Madiyan xalqi o'zlarining chorvalarini sug'uradigan bir joyda o'tirdi. Daraxtda soyasiga borib, daraxtga suyanib soyasida o'tirdi. Shunda odamlar kelib qo'ylarini, chorvalarini, tuyalarini sug'orib ketyapti. Ikkita qiz 10tami 20tami qo'yini suvga kelsa to'sib, odamlarni chorvalariga aralashib ketmasligi uchun qaytarib turibdi. Ayol kishi bo'lganligidan, qiz bola bo'lganligidan erkaklarga aralashib xolamasdan turganini ko'rib, Musa alayhissalom turdida qo'ylarni sug'orib qaytarib olib berdi. Bu qilgan yaxshiligi Alloh uchun edi. Mukofot qanaqa bo'ldi? Bu ikki qiz Shuayb alayhissalomning qizlari edi. Mana shu bitta qilib qo'ygan yaxshiligi Alloh taolo Shuayb alayhissalomga kuyov qildi Musa alayhissalomni. Va 10 yillik uy joy bilan Alloh taolo mukofotlab taqdirlab qo'ydi. Kimga kuyov bo'ldi? Payg'ambarga kuyov bo'ldi, uyli joyli bo'ldi. Tushunyapsizlarmi birodarlar? Odamlarga yaxshilik qilish qoida. Bugun shu qoidani olib chiqib ketinglar. Odamlarga yaxshilik qilish g'am qayg'uni ketkazib, saodat va xotirjamlik olib keladigan sabablardan hisoblanadi. Qaytaramiz. Odamlarga yaxshilik qilish g'am qayg'uni ketkazib, saodat va xotirjamlik olib keladigan sabablardan hisoblanadi. Kunda bitta yaxshilik qilib qo'yishi mumkin. Kunda bitta yaxshilik qilib qo'yishi mumkin. O'sha bitta odam yo'l berib qo'ydingiz. Qo'shilib oldi, mana yaxshilik. Bo'ladimi? Bo'ladi. To'xtab turdingiz, chiqib qo'shilib ketguncha. Yoki shu o'zingiz bilasiz. O'zingiz bilasiz. Birodar, agar qo'rquv, xavotir, musibatlar hujumiga duch kelib qoladigan bo'lsang, yaxshilik, saxovat, mehr ko'rsatish bog'iga shoshil. Faqat u qilgan yaxshiligim Allohning roziligi uchun bo'lsin. Xaloyiqqa yaxshilik ulash, odamlarga ko'mak ko'rsat, insonlarning xizmatida bo'l.
Eğer şunu deyorsan, kıyan yakşılığının samarasından avala özün fayda topasın. Avala kalbin saadatı ve asudalığını topadı. Keyin ise ana şu müşkülerini hal buluşunu karab dur. O şu müşkülerini hal buluşunu küsat tuttur. Yakşılığı ulaş. Ali ibn Abi Talib, Fatıma-i Zahra'nın küyavu. Ali raziyallahu anh'u Fatıma-i Zahra'nın küyavu. Fatıma anamız ana regis geldi. Ali ibn Abi Talib fakir boyan. Ne pulu yok. Bitti onarda eblav aldı da üyüge keliyatı oldu. Yolda bir tilamçı soradı. Allah üçün. Allah üçün verdi. Bitti onar. Başka pulu yok. Üyüge geldi. Onar kütüb oturken Fatıma Zahra onarda oldu. Onar yok. Bir tilamçı soradı. Verdim dedi. Şu gap tügemediyen Ali ibn Abi Talib teşkilini buraya takılatıp kaldı. Çıkıp kalasa bir adam kolu da halta. Ali raziyallahu anh huyunu uzatıp durup, bu Allah'tan Resulullah geldi, Resulullah'tan sizge yönetildi dedi. Allah'tan Muhammed aleyhisselam geldi, Muhammed aleyhisselamdan Ali ibn Abi Talib gibi barındı. Şimdi aldı, açıp kalasa onar. Toktap durdu, sana da. Tokustayken. Değiliz biz? Yok. Biz canlıyımız ikide geyelim. Ali ibn Abi Talib tokta dedi. Bu Allah'tan, peygamberge, peygamberden menge mi? Ha. Sana oldu tokusta. Onda yana bitti buluş gereği dedi. He bu, ben sizi sana mahşedin yaptım. Bitti ona da apı yanı da çıkarıp verdi. Kayağdan bildiyse on tane gene de gene de. Akhir sen Allah-u Teala'nın Menca bil hasenati falahu aşur amthaliha ayetini işitmeyen misin? Kim bitti yakşılık ise onge on barabara kılıp kaytarıladı. İşitmeyen misin şu ayetini? Biz işenamiyimiz, bizim imanımız zayıf. Öşün için bir varamiyimiz. Biz özü 10 som turganda 2 somunu verse katta iş. Hali özümüz muhtaç bulup turganda bir işti koyular. Sultanlardan birige bir arif kişi dedi. Allah'ın ihsanıge ege bulgen bende halayıkta başkalardan köre köprak ihsan kılışı lazım. Köprak aldığımı başkalardan köre Allah'ın ihsanını sen köprak ihsan kıyın. Zimmendeki haklarını ada kılış bilen, özündeki nimetlerini davami türüşünü tamirlep algın. Üstündeki haklarını ada kıyın da, nimetin daim türüşlüğünü kefaletle vagın. Hey, kolada devleti var adamlar. Sıladı kolilerdeki nimet, devlet başkalarına verilmedi mi? Şimdi başkalarını bana şu nimette hakkı var. Ve fî emvalihim hakkum ma'lum lissâili vel mahrum. Ular ne dedi Allah-u Teala özünü salih mumun bandalarını maktab. O bandalarının malları da mahrum ve soruçların hakkı var dedi. Birasız, infak kılasız, yakşilik kılasız, turadı polis, köpeğim. Onun için eskiden atababası boy bop gelen adamlar, demek eskiden atababası boy bop gelen ona. Çünkü zakatını vergen, sadakasını vergen, halayıkka yakşiliydi kıyan, onun için o neç pakalini boy. Şimdi bir bazı boyladı körasız, lap batı yandı, lap batı uçtu. Nemege? Öşü malı dünyasını başkalarına infak kılıçlık bilen kefaletle kalmadı. Yani boylar işte böyle şuna sana. Ya eyyuhallezine amanu anfiku mimma razaknakum min qabli en ye'tiye yevmun la bay'un fihi ve la hulla ve la şefa'a vel kafirunahumuz zalimun. Ey müminler! Ne aldı sattı, ne aşına ağayını gerçilik ve ne aklav bulmadıken kün kelişiden ilgari hayatta dünyada sizlerge rızk kılıp birgen nasalarınızdan infak ihsan kılıklar. Vel mutasaddiqine vel mutasaddiqat a'addallahu lehum mağfiraten ve ajran azime. Allah Teala mu'minlerini muhtap etedi. Hayru sadaka kılıcı erkekler ve hayru sadaka kılıcı ayollar ular için Allah mağfiret ve uluğ mükafat cennet tayyilab koygandır. Fakat bu kıyan yakşiligimiz halis Allah'ın razılığı için buluş gerek. Eğer halis kısız şunda mükafat. Şunca kısımın kemi yap diyor. Lomla. Değil mi? Halis bu mu yaptık yanda? Biz havadan alıp yapırmayap biz de. وَمَنْ يُوْقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰيكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Kim ki öz nefsinin bakırlığından saklarını alsa bas ana uşalar, nacat topuşudurlar. Bana,
Bakara'nın başında keladi oyatlar. Ve mimma razaqnahum yunfiqun. Kim? U shunday insonlarki biz rizq qilib bergan narsadan infoq qiladi. Ulaika ala hudami robbihim. Ana o'shalar Parvardigorlari tomonidan bo'lgan hidoyatdagi insonlar. Va ulaika humul muflihun. Va o'shalar najot topuvchilar. Alloh taolo hadis qudusida aytadi: Ya ibn Adam, anfiq unfiq alayk. Ey odam bolasi, infoq qil, infoq qil, men ham senga infoq qilaman. Siz berasiz, keyin Alloh beradi. Siz Alloh uchun berasiz, keyin Alloh sizga beradi. Xulosa, odamlarga yaxshilik qilish, g'am qayg'uni ketkazib, saodat va xotirjamlik olib keladigan sabablardan hisoblanadi. Odamlarga qilingan yaxshilikdan birinchi bo'lib kim foyda oladi? Shu yaxshilikni qilgan insonning o'zi. 7-chi sabab boshqalarga ihson qilish qalbning yorishishidir. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum innalloha va malaikatu